Bugun sizlar bilan boy va kambag'al birinchi qismi. Do'stlar, ketdik boydan ish so'raymiz. Mana boy bizga qanaqa ish berdi ekan. Taxta kirsam bo'ladimi? Ha, kiraver. To'xta, o'zim chiqaman. Qo'yim sasigan sen. Ha, sasmagan. Ha, nima kelding? Ish bormi, boy aka? Ishmi? Hmm. Ish bor. Menga bir tosh olib kelma sen, kirpi. Qaytarib olib kel. Voh. Kirka meni 15 ta orzuyim. tosh. Hop. Tushundingmi? Tez bo'l. Biz so'z olib kiramiz. U anaqa g'or bor ekan. Mana olamiz. 15 ta deysizlar, 15 olib keldik. Hali do'stlar, kechqurun boyni o'miramiz. O'mirgandan keyin boyni ko'rsatamiz hali. Bitta olim. Qancha bersam bo'ladi boyga. Keling do'stlar. Boyga boramiz. Tak chiqib, chiqdik. Boy aka, Ha, hozir. olib kelin. Mana 22 ta olib kelin. Kirkani ham bu yoqqa tayla. Tayla. Xo'sh, senga 5 ta olmos yetadi. Nima kam? Yetadi dedim-ku. Boy aka, bironta qishloq yo'qmi menga uy, puy? Qishloq bor, bir do'stimni qishlog'im senga beray. Ha, ikkinchi qismini berasiz. Xo'p. O'sha mana o'zimni ham hamma cho'tki tilla ham solgani. Izmi tilla ham bor uni. Boy aka, o'zingizmi? Ha, mana mana. Hozir sandig'imda qulflanib qolibdi, o'shani ochdim. Xo'sh, mana senga 5 ta. Gaday aytdi. Uyini ko'rsatchi, gaday. Ya borishingiz shart emas. Borishim shart. Bu uyingda ahvol bir Tilladan yasalgan. Eshik qani? Ko'rinmas eshigi bu. Bu. Boring uyimdan ey. Bu axlat qilgan Yo'qotma uyingni. Do'stlar, qonim itda och qolib ovqat yeb olay. Desa bu bizning sirli joyimiz, boy bilmaydi. Mana shu umri, masalan, boydan o'miramiz bitta yetamenga. Hey, kambag'al. Yo'q qo'yaylik. Ha, Bu yoqqa chiq, bir joyga aylantirib kelaman seni. Yo'q, bormayman. Ha? Nima deydi? Uzr, kambag'al. Do'stlar, boy bizni o'ldirmasam biz yig'olik. Hali boy ko'rasan kechqurun. Uzr, kambag'al. Ha, Hozir men uyim qo'rillab turib, bir basseynga o'tib kelay. Hop, hop, hop. Qara, uydan kiraman, men mana yerda cho'milib turaman, tushundingmi? Hop, hop. Mayli, ehtiyot bo'l. U qani basseynga? O, va, va. Do'stlar, bu bizning imkoniyat. Tez, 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 tez. Kam-kam olamiz har bir sandiqda. Voy, bunday ko'p boyligi. Voh, bu basseyn juda ham zo'r. Bo'l, bo'l, bo'l. Lekin Boy aka, keling uyingizga. Charchab hozir ketdi. mana boryapman. O, Chiqdan mazza. so'ramaymiz, sekin deymiz. O, mazza qilib Voh, harakat qilaylik. Endi quyoshga qurinib olishim kerak deysizlar. Ey, kambag'al, ko'rib turdingmi uyimni? Ha, böyle pul kerak emas. Ha, mayli. Tez tez oshiramiz kerak. Oshiraylik. Tez, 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 tez. Boy bizni tergov qilmasin ko'rib. E, meni pullarim, qani meni pullarim? Baqirib solganmi? Va, o'sha kambag'al olgan, 100%. Bo'l, kelaversin. Kelsin, biz yo'q deymiz. Biz Ey, kambag'al, chiq bu yerga. Ha, men hech kim qilmadim-ku. Meni almazlarim yo'qolgan, sen olgansan. Mana uyimni qidiring, sandiq pandiq ham yo'q. Mana shu yerda ham topdim, mana shu yer. Men nima dedim? Yo'q-ku. Qayerda bo'lmasam, kim oladi sendan bo'lmasa? Bilmadim. Kecha bitta uyingizga o'g'ri kelgan edi. Ana shu olib ketgan. Yomonasan pullarim, meni yo'q pullarim. Polis qilib ketyapti. Yana o'ldiramiz hali boyvachchani. So'rashimiz kerak u. Begonchi. Tezlik boydan. Boy aka. Ish bormi yana? Evet. Daraxt paraq nimadirlar. Yana bak ke. Hey, bak ke. Yonki. Sensiz ha. Yana qishloq ko'rasan. Vah, baqa qishloq bo'lmadi. O'sha yoqqa borib, o'sha yoqqa borib, bitta Nodir degan jitir bor. O'sha yerdan Nodir degan jitir bo'lsa menga olib kelgin. Tushundingmi? Bo'lishi kerak, chunki menga telefon qilib aytdi. Nodir degan qishloq ekan. Sen Nodir degan oldiga borsin. Nodir yo'q bo'lsa yo'q deymiz-da, короче. Nima deymiz boshqa? Mana shuni oldiga bo'lishi kerak bizning. Mana mana. Qaysi? Sen bo'lmas Nodir. Nodir. Ha. Seni boy aka chaqiryapti, bormaysanmi? Yo'q, bormayman. Boy aka o'ldiraveradi, bor oldiga. Erta boraman. Nimaga erta borasan? Hozir borsang-chi. Yo'q, hozir charchadim, xotinim bilan uxlashim kerak. Mayli, o'zing bilganingni qil. Meni urma. Ha, mayli. Do'stlik, galangroq yetilgan. Hozir boy akaga aytamiz, erta boradigan deb. Boy akani shuncha yo'lga bizga pul berish kerak edi. 5 olmasmi kecha. Uni meni uyim tilladan yasalgan, uniki bomba yotibdi. Boy aka oldiga boramiz, so'raymiz endi. Yo'q ekan deymiz. Boy aka nima qilyapti? Boy aka, taq-taq. Hozir. Nodir aytdi, ertaga boraman dedi. Qani ertaga? Men unga hozir aytdim-ku. Erta boraman, bormayman dedi. Ha, iflos. Uni o'ldiraman, Nodirni. Menga olmos bering, shuncha joy borib kelim, yiqilib-piqilib. Men senga olmos. Olmosmi? Ha, boy bilaveradi. Men senga olmos. Ha, hali ko'rasan kechqurun. Nimani ko'rasan? Yo'qol mendan, yo'qol. Kambag'al. Qonimashqa uyi bor, ozgina non yeb kelay. Oh, nonimiz yo'qda. Mashiq o'tirib, non chang'irib. Voy do'stlar, qonim to'ydi. Boy akam bitta uyga aylanishimiz kerak. Uyini polini tozalaylikchi, polni hop degan. Boy aka. Hozir. Yana keldingmi sen? Qoch. Ish bormi? Qo'ymayman. Ish bormi? Shu uydan o'zing chang bo'lgan archish kerak. Ha, bo'ldi, archib tashlayman. Kir. Seni uyingga tanishdi. Mana meni uyim. Xo'sh, masxara, hey. Ha. Yerlarni tozalaysan, eshiklarni tozalaysan. Keyin mana qara deyman, mana. Krovatimni tushunayapti, tushundingmi? Hozir men borib bir baliq ovlab kelay. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Qara, uyimda kamera. Sen kamera yo'q ekan. Gene ketdimi? Ha, kamerani buzib tashlagan boy aka. Ikki tolali bo'ldi. Boy aka tezroq kelsa javob olaylik. Tozalab beraydi. Ketib boy akani chaqirib tozalab bermaydi, kech bo'lyapti o'g'lim. Boy aka! Baliq qolmabdi kechqurunga, ha? Tozalab berdi. Pul kerak emas. Yo'q, yo'q. Tez yoshiradi. O'qishim kerak edi. Boy, boy kelma kechqurun. Hech nima bilmay boy. Do'stlar, kechqurun tushda boy uxlayotganda ketdik biz. Unchalar manzara go'zal. Telefon tushdi, endi uxlayman. Boy uxlashga ketdi. Voy, mana mahvo chiqdi. To'xtab bergacha mahvoni bor, ana. Do'stlar, qochamiz, zombilar to'yilib keladi. Uxlayapsan? Bu tish, boy, uxla. Tishing bu. Uxla, zombilar seni yeb ketadi, uxla. Uxla. Bu yotmasa bo'lgan-ku. To'g'ri. Ko'proq o'marib ketamiz. Böyle biz shuncha boylik yetadi. Ishonch bilan o'ldirsak, boy bo'lmaydi esalik. Ha, bo'lmaydimi ish qilib? O'ldi. Uxlaymiz. Voy, skelet bor. Bormi skelet? Badan creeper. Voy, desa o'lib qoldi. Hech nima bo'lmaydi do'stlar. Boy uxlayotibdi. Men do'stlar uxlarim. Cho'ta do'stlar uxlamayapti. Do'stlar, xayr do'stlar, birinchi qismini tugadi do'stlar. 100 ta likedan keyin ikkinchi qismda ana boy gapir. Do'stlar, давай ikkinchi qismgacha 100 ta like va 50 ta obunachi yig'salar ikkinchi qismi davom etadi. Bu kambag'allarni ko'p joylarga qiynaymiz Ko'ramiz do'stlar. do'stlar. Xayr do'stlar. Ko'ramiz.